Dostlar, Captiva'dan köproq çıkarayım degenler için bugün imkan kadar köproq Captiva çıkaramız. Görüyorsunuz, 2013 yılı baklajon svetli Captiva tor kılıngan eken dostlar. Taşı görünüşü Captiva tor kılıngan. Faralar, ablisovkalar, bu şeyler görüyorsunuz. Balonlar yangi eken. Deni halatı zor. Minişke tayyor de yaptı egeleri. Minişke tayyor. Görüyorsunuz ha? Yolları. Hop. Aklayam, turkulayam, teknik olatları yaşlayam. İşte tayyor. Maşina dostlar, 2013. Gazı yok iken, zapas balonları joyda. Maşinaga propanam, metanam ornatılmaktı. Propanam, metanam ornatılmaktı. Hop. Oz narxi bilan, narxi bilan egasining nomerini aytamiz. Ma'qul kelsa telefon qilasizlar do'stlar. Ma'qul kelsa telefon qilasizlar. Narxi necha bo'ldi deylik? Narxi 15.5. 15.5 ming kami bor kelishiladi. Yurgani qancha deydingiz? 138 ming. 138 ming yurgan. Halol yurgani. Halol pok yurgani. Ma'lumot uchun necha raqamli telefon qilasiz? 91 kodi bilan 686 245. 245 raqamli telefon qilishadi. Qolgan aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamdan olishadi. Ammo jak hiç konu kılışmaz. Yani 19 kılıp. Bizi kuzatıcılarımız hemen parasatlı. Gündüzü de etkilemez. 8'den keçip 5-10 geçe telefon kılardı. Aslında Uzbekistan vakti bile telefon kılışardı. İlk yanı kattıyla videoda görüşürdük. Çistasya karab görüşürdük. Mesela eskirip gitken videolarda telefon kılmıyordu. Bilerek ki ucu satılıp o yanı o maşinle. Hop. Şu adlı yanı telefon kılarsa patasını malumat olasıda. Kres kres taze iken. Teknik olaydı. Motor kadar boy karab gözü olup çıkımı yok. Dostlar, Captiva'nı dostlar 2012 yıl akurat ne halatta genisi yürgeni yem kemekken 66 mi yürgen eken 66 mi yürgen. Teknik halatı zor. Üçüncü katar orunluğuyla derece adam oturmayan diye yaptı ikeleri. Yani hiç bozak gelip 4-5 araslar mı yaptı? 3 abi omni motoru kondisyoneri görüyorsunuzlar. Maşinede gazlı redüktörü başka zapravşinler yok. Benzindeyken maşinde. Doğru mu? Benzinde hareketlenir. Hop, bu arada klasiye tozu 66 mi yürgen. Balonları yakışı. Salonunu görsatıp koyamam ana şu salonlar dostlar salonlar ama akurat ne halde 66 mi prebiyi avtomat karokas kocunun orunduları ama orka üçüncü kotar orunduğu adam oturmayan derci ben bilseyle bulam ama hemen bir tane köp oturalı ama şirinle künü geç gidiyordu bu bana bütün top dozu yaş halde şimdi bu mahtaşmaz bizden barın ayet yapıyoruz dostlar hakikaten böyle tikke başkaca türüptü bu Captiva narkına neç bul değil ya ki bunu 16.5 ming kami bor kelishiladi. Ozgina qimmat ekan u deganlarga shunga yarasha deyiladi mashina. Endi yana u 16.5 ming sotilish bo'lmas emas, kelishtirib beriladi. Ha? Bir deylik, Gentrasi, Cobalt, Nexiasi bo'lsa ham telefon qila olasizmi? Ha. Varterga variantga telefon qilinib o'radi. Ma'lumot uchun necha raqamli telefon qilasiz? 91 kodi bilan 686 245 raqamlarga telefon qilasiz. Qolgan biz aytmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasiz. Dokumentdan muammosi bo'lsa, aytgani qilib beriladi. Do'stlar, Captiva'ni oppog'i, oppog'ini qidirganlar uchun marhamat. 2015 yilgi ishlab chiqarilgan Captiva 3, Captiva 4 qilingan ekan, 4 qilingan. Kraskasini toza dedingizmi? Toza. Yurgani qancha? 135 ming. 135 ming yurgan. 130 ming ekan do'stlar. Xo'p, teknik holati yaxshi, minishga tayyor, tekshirib olaveradi deyapti egalari. Teknik holatini aytdik. Pulini necha bo'ldingiz buni? 19 ming. 19 ming kelishiladi. Kelishiladi. Endi bu do'stlar ko'ryapsizlar, kraskasi toza ekan, to'r qilingan ekan, o'sha 1000 dollar atrofida pul sarflanadi to'r qilishga ham. I yurgani ham 130 ming ekan. Benzinda ham aka? Benzinda. Xo'p, yurganini aytdik video avvalida 130 millikini avtomatik korobkasi, podagrev knopkachalari va bunaqa nima deydi, kojinning o'zini chekovlari. Xo'p. Tonirovkasi bor ekan orqa oynasida. Tonirovkalari bor. Xo'p, balonlar ham yangi 4 ta balon yangi turibdi do'stlar. Balonlarida chiqim yo'q ekan mashinani. Olgan odam yaqin orada balon olishtiraman demaydi. Mashina ma'qul kelsa necha raqamli telefon qilasiz? 91 91 kodi bilan 139 139 90
90 06 raqamlariga telefon qilsa, qolgan biz aytmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. Dokumentda muammo yo'q ekan. Do'stlar, Gentra'ni 2-3 oylab o'chirib kutmasdan prema shunda olib minaman deganlar uchun marhamat. Salondan bozorgacha kelgan Gentra ko'chada unaqa yurmagan. Xo'p. 21 toza probegi qancha oldi endi? 200 km. O'sha salondan bozorgacha yurgan kilometri. Texnik holati yaxshi, zavodskoy salon holati hech qanaqa o'zgartirish kiritilmagan. Hamma yo'q qanday chiqamiz o'sha holatda. Narxi necha bo'ldi? 15 000 kelishiladi. Bu 15 000 ham bo'lsa sotilish bahosi emas. Realni har dollarda puliga, muomalasiga qarab kelishiladi. Xo'p, ma'lumot uchun necha raqamga telefon qilasiz? 91 kodi bilan 139 90 06 raqamlariga telefon qilsa, qolgan biz aytmagan ma'lumotni o'sha raqamdan olishadi. Dokumentda muammosi bo'lmaydimi? Generalni ham qilib bera olasiz. Generalni ham. Agar oz-moz yetmayaptida deganlargacha telefon qilsa, kelishiladi. Oz-moz yetmaganlarga ham telefon qilib o'rasizlar ekan, kelishlar ekan. Bunaqa bozorga maxsus tayyorlanmadi mashina, mana bu kirlariga e'tibor bermaysizlar. Kecha bizda do'stlar, kechasi bilan yomg'ir yog'ib chiqdi. Vodiyda yomg'ir yog'di. Kim bizni qayerdan kuzatyapti? Sizlarda yomg'ir yog'dimi, yog'madimi kommentariyada yozib qoldiringlar. Bu salonlar yangi mashinani bir qator ko'rsatib qo'yapman. Narxi boshqasini video avvalda aytib qo'ydim. O'sha sizlar kommentariyada so'ragandek qilib, videoni boshidan o'sha narxini, yurganini, telefon raqamini aytib qo'ydim. 13-18 so'rayapti. Biz vodiy bozorlariga mashinada joy olish uchun bir kun burun keladi mashinalar. Bir kun burun joy olib egallab qo'yilgan. Yomg'ir yog'arlangan kechki payt kirlilikka e'tibor bermaysizlar. Gentra'ni 20-21lari bizga jindek qimmatli qilyapti deganlar uchun 19-i do'stlar, 19-yil chiqqan ekan. Yurgani qancha? 70 000 yurgan. Tozami? Toza. Kraska toza, gazi bormi yo'qmi? Yo'q. Benzinda. 70 000 yurgan, kraska toza, 19. Texnik holati yaxshi, motor haydovchi korpusi yaxshi. Salonda qanaqa jihozlari bor? Salonlarni ko'rsatib qo'yamiz. Puli necha pul aka? 12,5 000 kelishiladi. Kami bor, kelishiladi. Sirazaligi har xil yomon gap-so'zlar yozib yubormaysizlar. 12,5 000 kelishiladi. Bu hali bozor narxi, magazin narxi emas. U mashina shunga qilib qo'yilgan ekan. Orqa o'rindiqlari ham o'sha chiqqan holatda, faqat saloniga qilingan o'zgartirishlardan bitta ko'rik tashlab qo'yilgan. I mana shunga qilingan mashinaga bo'lsa, shunga ham qancha ketadi? $100 bilan $200 oralig'ida pul ketadi shunga ham. Tonirovka $100lik tonirovkasi ham bor. Xo'p, narxini 12,5 000 kami bor deyapti egalari. 12,5 000. 12,5 000. Necha raqamlarga telefon qilsa mashina ma'qul kelsa? 91. 91 kodi bilan 139 90 06 raqamlariga telefon qilsa, batafsil ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. O'sha balonlar ham o'zini 3-chi pozitsiyani, balonni pozitsiyasini aytmayapmiz. Pozitsiya 3 do'stlar. Do'stlar, trekkerni o'sha 2019-yil olingan ekan, uyda saqlangan do'stlar. Endigina 8000 km yuribdi do'stlar mashina. Kraska top toza, bitta ayol kishiga olib bergandik, uyda turdi. Endi olib chiqib sotib yuboryapmiz bekar turgani uchun. Deyapti, kraskalari toza ekan, texnik holati yaxshi, endi yangi mashina-yu. 8000 probeyda, qop-qora rangda, benzinda, gaz qo'yilmagan, hech qanaqa o'zgartirish kiritilmaganmi? Hech qanaqa o'zgartirish kiritilmadi mashinaga. O'sha salondan qanday chiqqan bo'lsa, o'sha holatda turgan. 8000 km da qayerda bosib o'tgan? Farg'ona shaharda mashinasi. O'sha Farg'ona shaharda 8000 yurgan, to'g'ri bozorga chiqqan, kraska toza, texnik holati yaxshi. Bu endi do'stlar, o'sha trekker birda o'sha saqlangani, probey kamini olib minaman deganlar uchun endi asosan do'stlar. Xo'p, hozir narxi bilan egasining nomerini aytamiz, ma'qul kelsa telefon qilasizlar. Narxi necha bo'ldi deylik? 18,5 000 tushib beramiz. 18,5 000 dan o'tib beriladi. Kelishiladi. Endi albatta bu sotilish bahosi emas. Realni har doim telefon qilish oson, o'zingizlar savdolashib kelishib olasizlar. O'zi bir bermaganingizni aytib qo'ysak bo'ladi. Manchaga bermayapti. Manchaga qo'shsa berib olar ekan deb aytib qo'ysak bo'ladimi? 17,5 000ga bermaydi ekan. 17,5 000ga berilmayapti do'stlar. Qo'shganlarga beraverasiz. Ha, 17,5 000ga qo'shganga beraveringlar. Icha qimmatroq ekan u deganlar uchun bu do'stlar bu saqlangan ekan.
8000 pro o'sha salon holatda turibdi-kanda endi bu. Xo'p, ma'lumot uchun necha raqamdan telefon qilasizsan? 97 kodi bilan 665 00 10 raqamlarga telefon qilasizlar, qolgan biz aytmagan ma'lumotda o'sha raqamlarni olasizlar. Kimga tracker bo'ladi, o'sha saqlangani kerak bo'lsa, bemalol telefon qila olasizlar. Egalari nomi degan bo'lsa, o'zlari avtosalondan olgan, o'sha bir kul o'zlari nomida turibdi. Dokument qilmoqchi bo'lganlar uchun generalni boshqa qilib berilaverar ekan. GM mashinalardan zerikkanlar uchun marhamat, koreyskiysi do'stlar. Bizda koreyski 2013-yil ishlab chiqarilgan, kraskasi top toza deyilayotgan mana bunaqa Honda Prevetli, to'ro baloni ham tortadigan o'sha nedorojniy mashina do'stlar. Hozir bir qator alantir tezda ma'lumotlarni berib ko'rsatib qo'yamiz. Mana bu to'polon bo'lyapti do'stlar. Xo'p, mana do'stlar, motorlarni ko'ryapsizlar. Dizel sallarkada yurar ekan mashina, sallarka. Xo'p, kattagina akkumulyator o'sha traktorlarnikidan ekan. Xo'p, keyingi holat yaxshi, minishga tayyor. Nima deydi, chiqimi yo'q. Yo'q, egalari tekshirib olaverar ekan. Abdullah, kimga aytar? Mashina ma'qul kelsa kelasizlar, tekshirib olaverasizlar. Mana o'zining kompaniyasi ishlab chiqarilgan ishga balonlarida. O'zining kompaniyasi ishlab chiqarilgan ishga balonlari mana ko'rasizlar, mana ularga. O'zining chexollari. Kichkinagina tablochasi, magnitofonlari, avtomat korobkasi. Keyingi holatlarni aytdik, yaxshiligini, nima skorisi, balonlarni qo'shish, ajratish knopkachasi, mana shu knopka bilan mana ko'rasizlar, xohlasanglar 4 ta balon tortadigan qilasizlar, xohlasanglar oldi 2 ta, xohlasanglar orqa 2 ta. Pasajlari bilan salonda orqadan ko'rinishi. Nomeri chiqmasin deb postagan uchun biz harakat qilyapmiz. Yo'q, obaga boshlash kiramayapti, kirsa o'ramiz o'zi. Boshingiz kiramaydi, sabab ahvolda. Mayli, kirmasa. Mana orqa o'rindiqlari. Bilasiz do'stlar, bu yoqqa bemalol yuk qo'yib foydalansa ham bo'ladi, xohlasa o'rindiq ustiga qo'ysa ham bo'ladi. Mana bu yerda 3-chi qator o'rindiq bor. Ko'rasizmi, salonni. Ichkaridan ko'rinishi. Chiqin yo'q qo'yaman polvon ichiga. O, modeli do'stlar, mana Turismo, Turismo jilar ekan. Kompaniyasi nima edi bunaki? Turismo yozib qo'ying. Narxi 18 ming bo'ldi, olamiz buni ham. 18 ming kam bor kelishadi. Captiva'ni puliga Koreyski nima ekan? Bu ham o'sha 7 ta mestali. Bir ani jentra yo'llasi etdi. Qo'bullari bo'lsa telefon qila olasizmi? Kelishmaysizmi, kelishasizlar, barcha qila olasizlar. Ma'lumot uchun necha raqamdan telefon qilasizmi? 91 kodi bilan 698 30 20 raqamlarga telefon qilishadi, batafsil ma'lumot olishadi. Dokument muammosi yo'qmi? Bozoringizda aytsin. Shu do'stlar kimga shunaqa koreyski turistik mana mashina kerak bo'lsa, o'sha aytilgan raqamlarga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotni olasizlar. Do'stlar, Malubani kraskasi tozasi, 2012-yil ishlab chiqarilgani, 3-chi pozitsiya, lyukligi, avtomat korobkaligi, 69 ming yurgani. 69 ming yurgani. Texnik holatlari yaxshi, 4 ta baloni yangi, minishga tayyor, chiqimi yo'q deyapti egalari. O, mashinaga gaz ham qo'yib qo'yilibdi. Mana yurgan do'stlar 69 ming ko'rsatyapti tabloda, o'zlari ko'rsa. Mana bu avtomat korobkasi. Avtomat korobkasi kojinli. Mana ikki xil saxraniyada pamyatli bor. Bilasizmi, u gazdagi ko'chasi yo'qqa joylashtirilibdi. Yuqorida lyuk borligini aytdik. Mashinaga 3-chi pozitsiya. Salonlarga e'tibor berasizlar. Bunda pastidagi qoplamasi yangilanibdi. Xo'p, mana do'stlar, orqada. Bu yerda ko'ryapsizlar, mana 100 talik temir metallari bor ekan. Tayyor gaz qo'yib qo'yilgan 3-chi pozitsiya. Mana bu bir. Aka, narxi necha pul deymiz buni? 15200 aka. 15200 kelishiladi. Kelishamiz. Bir Cobalt Gentra Lacetti'si bo'lsa, telefon qila olasizmi? Plus minusini kelishasizlar, barter bo'laveradi. Ma'lumot uchun necha raqamga telefon qilasiz? 90 kodi bilan 537 77888 raqamlar telefon qilishadi, batafsil ma'lumotni olishadi. Bozoringiz bersin, dokumentda muammo yo'qmi? Muammo yo'q. Muammo yo'q. Bozorlar bersin. Shu do'stlar, aytilgan raqamga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotni olasizlar.
O 100 TL metalları var iken, kreske tozu iken 69 bin yürgen iken, işler çıkartılırken yeli 2012 yıl çıkartılırken iken. Rengi Stalnoy. Dostlar, mali bu ikkini 2018 yıl işler çıkartılırken, kreske stop tozu dili etkeni bizge. O 100 bin prabeydi iken, teknik halatı ya, işte minişke tayi yordu yaptı geleri. O yürgeni. Bana. 113 bin ekan dostlar, 113 bin ekan avtomat korobkalari, kojinli chexollari, o'sha aytib o'tganimizdek 204 obyomligidan, benzin tanlamaydigan odan, atmosferli motor dovlari bular, orqoinalari qoraytirilgan ekan. Ruxsati bormi aka tonirovkaga? Bor aka. Ruxsatlari bor ekan tonirovkaga, $100 to'lab qo'yilgan. Xo'p, orqada yaxshi, akkuratni holatda ham yo'q. Narxi necha pul aka buni? 24 mingdan shu. 24 ming kami bor. Oyam almashtirilgan ekan-a stoflari, o'zi shunaqa bilan bo'ladi. Yo'q, qimmatidan qo'yilgan. 24 ming kami bor dedingizmi? 24 ming kami bor, kelishiladi. Bir mana o'si bo'lsa, deylik, Gentrasi, Cobalt, Nessiasi bo'lsa, telefon qila olasizmi? Plus minus kelishiladi, batareyaga bo'ladi. Nima bor? Petno bor, tozalab qo'ydingiz. Pe qayerda? Mana mash qanotda. Mash qanotda petno bor. Qolgan joyichi? Toza. Toza. Bu ham mana udarmasmi, kalta emas-a, shilingan, qirilgan o'shunaqa. Şu dostlar video avvalda toza deyip biz dostlar bu adaşımız maşinanın süvayı bütün eken kalitek yokken fakat maşitte bedenosu borarken. Narxi 24 bin kami bor kelishiladi. Ma'lumot uchun necha raqamlar telefon qilasiz? 97'lik. 97 kodu bulan. 501-12-57. 501-12-57 raqamlar telefon qilasa. Qolgan biz aytmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar dostlar. İmkon qadar O'zbekiston vaqti bilan ertalab 8'dan shomgacha telefon qilasizlar. E telefon qilishdan oldin video chizasiga qarab qo'yasizlar. Pazarlar görsenki, sağ olayız. 2018 eken, 113 bin yürüyen eken, kreskesi bitti, petin olsa bor eken, teyni halatı yakışı eken. Evet, tracker dalam çıkarayım, diğerler için merhamet. Tracker 2019 yılı işler çıkarlıyken, o şey full'dan eken, ne dedi? Avtomat karobka, premier dedim, full dedim, o şunakasıdan, o 35 bin prabey eken, o balonlar yakışı halatı, kontinental, ya da yürgeni bana 36 bin ötüptü, 36 bin yakında ötüptü. Ben bu numaları bana avtomat karobka, ayıp ötkemizde Premiere'den. Dini holatı zor, minişe tayyor benzinde. Hiç kanaka uzgartırış getirilmeyen, fakat oynası bir tanirofya koyulgen diye yapıyorlarım. Töle o var mı o tanirofya geke? Ha, var. $100 töle koyulgen. Narxi neç bul? 17200. 17200, kamı bor, kelişiladi. Kelişiladi. Ma'lumot uchun necha raqamlar telefon qilasiz? 94. 94 kodi bilan 495 2020 raqamlarga telefon qilishadi, batafsil ma'lumotni olishadi. Zapasga tushmagan daraja. Xo'p. Deylik, Lacetti'si, Nexia'si, Cobalt'i bo'lsa, telefon qila olasizmi? Ha, qilaman. Plus minusini kelishasizlar, savdolashaverasizlar. Bozorga bersan aka. Shu ma'qul kelsa telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotni olasizlar. 36 ming probeg, 19 kreska toza benzinda. Do'stlar, Captiva'ni 2009 yil ishlab chiqarilgani, 2009 ekan. Kraskasi oldi qanoti bilan krila anaqasida bor ekan. Qolgan joy toza. Tekshirish bo'laveradi bemalol kelib, deyapti egalari. Mashinaga propan gaz qo'yilgan ekan. Captiva'ga propan gaz qo'yilgan. Captiva 1/3 pozitsiya. Avtomat kanakaları, nima deydi? Knopkachalari, bunaqa setkalari, xohlasalaringiz propanni reyestrini ko'rsatib qo'yishim mumkin. Hidi chiqadigan odammi, chiqmaydiganmi? Uni ham ikki xili bor dostlar. Propanni hidi chiqadigani bor, chiqmaydigani bor. Hozir so'raymiz, hidi chiqadimi, chiqmaydimi? Xo'p, yurgani 180 ming ekan, texnik holati yaxshi ekan, minishga tayyor ekan. Vazinga aytdim. Narxi 9000. 9000 kelishiladi. Xo'p, Spark, Nexia'si bo'lsa ham telefon qila olasizmi? Bo'ladi. Telefon qila olasiz. Mashina gazini. Plus minusini kelishasizlar. Qasr aqasi bo'ladi. Qasr aqasi. Ma'lumot uchun necha raqamlar telefon qilasiz? 90. 90 kodi bilan 292 0104 raqamlarga telefon qilasiz. Bozorlardan ma'lumotni olasizlar. Bozorlar bersin. Xo'p, shu do'stlar, 9000 kami bor ekan. Kimga agar Captiva'ni arzoni kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar, batafsil ma'lumot olaverasizlar. Bu mana o'sha propandir reduktori. Qatyanimizga propan o'rnatilgan mashinaga.
Dostlar, Avtopazor kanalida Lada Vesta'ning mamlaka kamyob svetidan hozirda dostlar 2021-yilgi Hyundai Elantra, Hyundai Sonata'lar shunaqa svetda chiqyapti. Lada Vesta'larda 2018-yilda bor ekan o'sha bunaqa svet. Xo'p, kraskasining nomi xo'p nima deydi? Seri bejevi deydi ekan. Tek pasportda shunaqa yozib qo'yibdi. Kraskasi qanoti bilan orqa kapotida bor ekan. Qolgan joyi toza, chuvaylari butun tekshirish bo'la uradi deyapti egalari. E'tibor berasizlar, juda ajoyib boshqacha turibdi buralar. Inamarka bu. Qimmat mashinalarga o'xshab turibdi. Xo'p, bu do'stlar 94 ming yurgan ekan. 2018-yil ishlab chiqarilgan ekan. 2018-yil ishlab chiqarilgan mexanik korobka, mana podagrev knopkachalari, ruchnoyli girovkada o'rindiqlari, hozir gaz bor yo'ligini egasidan so'rab beraman. Orqa o'rindiqlarni ko'ryapsiz, zavodskoy chekoldi, telefonlar quvvatlashchi va orqa mana shu o'rindiqlari ham qiziydiganidan do'stlar. Lada Vesta'ni ko'rasizlar, mana bu universal kuzovdagidan bagati, bu ham bir bagati turadi. Balonlari ko'rasizlar, yangi. Orqadan ko'rinishi. Orqadan ko'rinishini ko'ryapsizlar. Lada Vesta. Aga bu benzindami? Gaz qo'yilmaganmi? Rasot qanaqa? 10 ta. 10 ta. Shahardagicha 10 ta, jangi 8 ta. O'zingizlarning nomingizlar. Dokumentda muammo bo'lsa, generalnikiga berib yuborasizlar. Narxi nech pul deymiz? 10.5 ming. Kami bor kelishiladi, kelishiladi. Ma'lumotni necha raqamdan telefon qilasiz? 90 kodu bilan 309 11 rakamları telefon kılarsınlar. Kolge mayet megen malumatı uçur rakamlarına olasınlar. Barter giyem telefon kılışı olsun mu? Spark, Nexia, Cobalt Spark'a barteri var eken. Akıl güzel telefon kılığı olasınlar. Spark'a avtomatı giyerken fakat dostlar. Rangi yela qiziqdi men do'stlar buni. Nima deysiz nomini? Seri bejevi deydi ekan. Mana bu qaranglar, bir narsalar, nima deydi, nimalari qoraytirib, tumanning atrofidagi bir o'zgacha ko'rinishga keltirib qo'yilgan. Hamma seminarda ham bir Bugatti mashina, bir Gentra'larga solishtirsangiz, bizda hozir eng avtoritetli mashina hozir Gentra bo'ladigan bo'lsa, Gentra bilan bu yonma-yon turadigan bo'lsa, bu Bugattiroq turadi bu do'stlar. Ma'qul desa telefon qilasizlar. Do'stlar, ha deb qimmat mashina ham chiqara olmasdan arzonlardan ham chiqaring deganlar uchun marhamat, Matiz 2009-yilda ishlab chiqarilgan ekan, poni kraska bo'lgan ekan, gazi bor ekan, 300 qancha ming yurgan edingiz? 386 ming yurgan ekan, texnik holati yaxshi, motor hadova korobkasi yaxshi, yana bir qator ustasi bo'lsa tekshirib ola oladi deyapti egalari. Narxi 3300 dollar kelishilar ekan. Ma'lumot uchun necha raqamga telefon qilasiz? 91 kodi bilan 690 1999 raqamlarga telefon qilasizlar. Qolgan aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. Mana shu Captiva Malibu mingan bolalarning mashinasi ekan bo'lsa, mana o'zlarining Captivasi bor. Ha, Captiva analigi. Nima ro'min deroq yo'llarga Matiz'da minib borib kelgan, o'zlari mingan mashina ekan. Hozir bir qator aylantirib ko'rsatib qo'yaman salonini. Ko'p ham orqa, oldi kapotlarni ochib yurmayman. Oynalariga tonirovka yopishtirib qo'yishibdi. Mana joynamoz, yangi paypoq, naskilari bor ekan. Bu endi yangi odamlarga, yangi egalariga ruliga e'tibor berasizlar. Xo'p, 386 ming yurgani, no, korobkasi, korslari, gazli emulyatori, salonlari ham yaxshi, bir qator qarab chiroyli qo'yilgan. Xo'p, bu yoqlariga ham tonirovka tortib qo'yishibdi. Nimasi, kraskasini aytdik, fondini. Xo'p, narxini aytdik, telefon raqamlarini aytdik. Ma'qul kelsa telefon qilasizlar. Ushbu mashinani Qo'qon mashina bozoridan ko'rsatyapman. Yaqin o'rtada bo'lsanglar, kelib ko'ring. Mashina mini ko'rasizlar. Motori, yurishtirishi, kraskasi ma'qul kelsa, savdolashib ola olasizlar. 3000 dollarga berilmayapti do'stlar. 3000 dollarga savdosi bo'lib berilmayapti. Qo'shganlarga berverlar ekan. Do'stlar, Sparkni puli yengiroqini minaman deganlar uchun marhamat. Kraskasi top-toza, libo ustasiga ko'rsatib ola oladi. Kraskasidan, texnik holatdan cho'chigan joyimiz yo'q deyapti egalari. Xo'p, yurgani qancha? 170 ming. 170 ming yurgan ekan. Kraskasi tozaligini aytdik. Motori do'stlar,
koreyski motor, o'sha bir xilgilar kichkina motor deydi, bir xilgilar koreyski motor deydi. Hozir katta mashinalar ko'p olaman, tezroq ko'rsatib qo'yish harakat qilaman mana. Koreyski kichkina motor. Gaz zapravkasi. Gazlari bor. Kalta ketyapti, kabini. Gazlari bor. Yurganini aytdik, Mashina ikkinchi pozitsiya mexanik korobkalik ekan, lekin tashqarisiga diskalari, diskalari 4-chi pozitsiyani diskalar qo'yib qo'ygan ekan. Ha, aka 3-chimi, 4-chi pozitsiyani diskasi qo'yib qo'ygan ekanlar. 3-chi pozitsiyani ekan. 3-chi pozitsiyani gazlari mana 65 tali temirmi? Mana temir ekan gazlari. Yili 2011 ekan. Narxi necha bo'l? Narxi 5.5 ming deyapmiz, shu beramiz. 5.5 ming kami bor. Kelishilari. Bir necha pulga bermadinglar? Necha pulga qo'ssa berib yuboradi deydi. Necha pulga qo'shganlar deydi. 5 ming tepasiga gaplashamiz. 5 ming tepasiga gaplashasiz. Ma'lumot necha raqamga telefon qilasiz? 90 kodi bilan 292 0104 0104 raqamlariga telefon qilinglar, qolgan biz aytmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olinglar. Bozoringizga bersang aka. Shu mashinani ham Qo'qon mashina bozoridan ko'rsatyapmiz. Dokumentda nima deydi, muammosi yo'q ekan. 3-chi pozitsiyani diskasi qo'yilgan, o'zi aslida 2-chi pozitsiya yurgani 170 qancha ming ham, xullas 170 ming atrofida kichkina motorda, kraska toza. Yili 11. Do'stlar, Matiz'ni 5 tinni minaman deganlar uchun marhamat. 2011 dedingizmi? 2011 ishlab chiqarilgan ekan. Hali 89 deydi, shunaqasidanmi bu? 89. Xo'p, diskalarga e'tibor berasiz. Chiroyli diskalar qo'yib qo'yilibdi. Kraskasi 2 ta detal nariga eshik bilan. Qayerda dedingiz? Arqa qanotda bor ekan, 2 ta detalida. Mana balonlar, yangi balon qo'yib qo'yilibdi. Diskasiga e'tibor berasiz. Mana bunaqa diska qo'yilgan. Shina rezinalari yangi, yaxshi holatda ekan. Probegi 250 ming yurgan deyapti egalar. Mana salonlar ham yaxshi akkuratli holatda ekan. Media tizim, mexanik korobka. Yaxshi salonda qarab qo'yilgan gaz emulyatori yo'qda. Bir xilgi mashinalarga o'xshab urinib ketmagan ekan, yaxshi holatda ekan. 80 tali ekan gaz ham do'stlar. Mana shu yerda do'stlar 80 tali temir metani bor ekan, ochib yurmadim. Narxi necha pul deymiz aka buni? 4.5 mingdan tushib beraman. 4.5 ming kami bor, kelishlarda. 4 ta balon yangi qo'yib qo'yibsiz. Texnik holati yaxshi ekan, 250 ming yurgan ekan. 4.5 ming kami bor ekan. Xo'p, oz-moz yetmaganlar ham telefon qila olasizmi? Ha, oz-moz yetmaganlar ham kelishasizlar. Kelishasizlar. Ma'lumotingiz necha raqamdan telefon qilasiz? 99 99 kodi bilan 033 0303 4105 raqamlarga telefon qilasiz, qolgan aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. Bir xilgilar so'rayapti, "Ashi savdosini bilib beringchi, necha pul qo'ssak berar ekan?" deydi. O'shaqa bir ma'lumot ayta olasizmi? 38 qilishdi bozor. 38 ga bermaysiz. Kampiosini qo'shganlarga beraman. Qancha qo'ssa beraman. Savdosi pashti bo'lib qoldi. Kampiosini ozgina qo'shganlarga beraman. Ya ma'qul kelsa telefon qilasizlar do'stlar. Bozoringizga bersang aka.